Endi Ramazon men uchun Ramazon nimani anglatadi deydigan bo'lsak, Ramazon bu o'sha avvalo ruhiy poklanish, inson o'zi ichki bir dunyosiga qarab o'sha o'rganib qolgan 11 oy davomida o'rganib qolgan ba'zi bir illatlaridan xalos bo'lish, bir hayot haqida, o'zi haqida, umuman borliq haqida bir tafakkur qilish, bir bemalol xotirjam bir o'ylash, mushohada yuritish, undan tashqari shu birlik hissi butun bir ummat bilan, islom ummati bilan o'zingizni bir parchasi deb his qilish. Chunki butun dunyo musulmonlari ro'za tutyapti, bitta paytda og'iz ochib saharlikda saharlik qilib, shom paytida quyosh botishda og'zini ochib shu birlikni ko'rsatyapti. Endi shuni bir katta bir ummatni bir qismi deb bilasiz o'zingiz. Undan tashqari shu rahm shafqat oyi, ulashish oyi o'zingizda bo'lsa, qurbingiz yetsa ehson qilasiz, o'sha muhtojlarga berasiz. Ramazon oyida insonda rahm shafqat hissi ham kuchayadi. Endi bu Ramazon o'tgan Ramazonlardan farqi bu hammaga ma'lum, virus paytiga to'g'ri kelyapti. Mana masjidlar yopiq, masjidlarda tarovihlar o'qilmaydi, hayit namozi ham o'qilmasa kerak, Alloh alam. Jamoaviy iftorlar yo'q, qarindosh urug'lar bilan iftorlar yo'q. Hamma uyda o'zini oilasi bilan o'tiradi, o'zini oilasi bilan og'iz ochadi. Shu jihatdan olganda Ramazon oyi bir 30 kunlik e'tikofga o'xshayapti, 30 kunlik chillaga. Xuddi masjidda e'tikof o'tirganga o'xshaydi, faqat zarurat uchun ko'chaga chiqiladi, boshqa paytda uyda o'tiriladi. Shu endi mana arab davlatlarini oladigan bo'lsak, ularda ayniqsa juda ham bilinadi. Nimaga deganda, ularda Ramazon oyi juda bir boshqacha shukuh bilan, boshqacha zavq bilan kutib olinadi. Asrdan hayot boshlanadi, keyin mana taroviq namozidan keyin hayot qaynaydi, to shu soat sahardagi 2-3 gacha hayot ko'chada davom etadi. Do'konlar ochiq, parklar, o'sha savdo markazlari, hamma joy ochiq bo'ladi. Qarindoshlar bir-biri bilan uchrashadi, bir-biri bilan o'tiradi, gaplashib, o'sha ziyofat qilib. Endi o'sha narsalar bo'lmaydi. Shu jihatdan olganda juda ham bu yilgi Ramazon farqli bo'lyapti. Va Makka mukarrama va Madina munavvarada ham mana yopiq, Ramazonga ochilmaydigan bo'ldi. Bunaqasi tarixda bo'lmagan menimcha. Makka mukarramada bir tarix davomida bir 4-5 marta yopilish bo'lgan ekan, turli sabablar bilan. Eng keyingisi 1979 yilda bo'lgan, 2 haftaga yopilgan. O'sha paytda bir guruh qurolli shaxslar hujum qilib garovga oladi namozxonlarni, o'sha paytda yopilib qolgan ekan. Lekin Madina munavvara biror marta yopilganini o'qimaganman, balki yopilgandir, lekin men eshitmaganman. Nima bo'lganda ham mana islom bag'ri keng din, islom juda ham voqiy din. Masjidlar yopiq bo'lsa ham, lekin alhamdulillah uyimizda namoz o'qishimiz mumkin, ro'za tutishimiz mumkin, ibodat qilishimiz mumkin, zikr duolar qilaveramiz. Qayerda bo'lsa ham shu jihatdan olganda kayfiyatimizni tushirmasdan ijobiy kayfiyatda yaxshi bir dadillik bilan, ruhiy dadillik bilan xudo xohlasa bu oyda o'tkazsak, inshaalloh bu og'ir kunlar ham o'tib ketadi. Shu bu ham bir fursat hammamiz uchun, shu fursatdan unumli foydalanib qolish nasib qilsin. Alloh taolo hammalaringizda qilgan niyatlaringizga yetkazsin, yaxshi niyatlaringizga yetkazsin. Yana bir bor Ramazon oyi hammalaringizga muborak bo'lsin.